faqatgina 120 ta odam. Aha. Shoshilish kerak. Bunday qo'llarni tiqib, osilab bo'lib, sraz beraveramiz kabechni. Shoshiling, aytilgan gapimiz shoshiling, barvaqtroq o'yin boshlandi. Kia Buxoro avtosalonidan yangi Kia K5, mana shu yangi Kia K5 mashinasini yutib olishingiz mumkin bo'ladi. To'liq shartlarni hozir video davomida aytib o'tamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hamda YouTube kuzatuvchilari. Hozir biz Kia Buxoro avtosalonidamiz. Kia Buxoro avtosalonida mana shunday o'yin o'tkazilyapti ekan. Yangi Kia K5 mashinasi prizga qo'yilibdi. O'yin shartlarini bizga hozir Azamatjon to'liq ma'lumotlarni berib o'tadi. Assalomu alaykum. Faqatgina Buxoro avtosalonga kelasizlar. Aha. Buxoro avtosalonga kelgandan keyin K5 bir dona K5 mashinasini xarid qilganingizdan keyin ikkinchi K5 yutib olish imkoniyati bor. Nechta ishtirokchi qatnashadi bu o'yinda? 120 dona ishtirokchi qo'yilgan. Shoshilib qoling, o'yin juda ham qiziqarli bo'ladi. O'zi to'ldi pashti. Baraqroq kelib, sraz-sraz olib ketish kerak. O'yin ishtirokchilar soni cheklangan. Faqatgina 120 ta odam qatnashadi. Bundan nechtasi hozir zaif o'zi? 44, 43, 45, 45 ta, 40, 50 lar atrofida. Yutilgan. Demak, 50 ga yaqinlashib qoldi. Ammo lekin Buxoro yutilgan. Avas Buxoro. Shuning uchun harakat qilish kerak. 12 ta bo'ladi. Halol bo'ladi. Qaray, tanish bilishlik bo'lmaydi. Yo'q, halol bo'ladi. Bizdan taniqli domlamiz, qora domlamiz, jobir domlani ham gapirib qo'yganmiz. Endi baribir shu u ham uyim bo'ldi Buxorolik kishi deb aytmasliklari uchun mijozlarimizni o'zlari bilsin kim olishini. Xohlasa o'zlari hamma saglasavaniya deydi-ku. O'sha 120 ta ishtirokchi xaridor o'rtasida va boshqa tomoshabinlar xohlaganlarini tanlab, shunday qo'llarini tiqib osilab berib, sraz beraveramiz kabechni. Tayyor bo'ladi. Samiqlarni halol bo'ladi. Halol o'yin bo'ladi. O'yin muddati bu cheklangan ham qancha? Bir oyda ilgar, bir oyda 120 kishi boshlandi ham o'yinni boshlaymiz. Demak, o'sha 120 ta odam uje to'ldik ham boshlaymiz. Soni to'lgandan keyin sraz o'yin boshlanadi. Undan 50 ga yaqin to'lib bo'ldi. Shoshilasizlar. Xo'p. Bu mashinalarda faqat Kia K5 mashinasi amal qildimi o'yin shartlari yoki boshqa modellarga hammi? Yana sizlarga yaxshilik qilamiz, yana nima qilamiz mijozlarimiz uchun? Siltz K8 K5 modellarini sotib oling. O'yinga qo'shib qo'yamiz. Ular ham qo'shiladi mana shu o'yin ishtirokchi. 12 ta bo'lyapti. Yo'q, to'xtang qani. Osiyo. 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 Kesin. K5, Siltz K8. Bitta modelni sotib olsinlar. O'yinga qo'shib qo'yamiz. Halol o'yinni sraz birinchi o'rin chiqqanga, sraz o'shani o'zida beraveramiz do'stlar. Ketdik aka, uch karra ko'rsam, polni baraban marabanlarimizgacha ko'rsib, halol bilishni yana bir dakazat ham qilib beramiz. Keling. Ha, uje o'yinga tayyorgarlik ko'ryapti, baraban, baraban, uje hammasi tayyor. Qo'ygan. Kiring aka. Bismillah. Ana ko'rib o'tirishingiz mumkin. Ana kapsularimiz ichkari qo'yilgan. Kapsulaning ichiga bizga o'sha kuzov nomeri bilan bitta-bitta u qarang yana. Ko'rishingiz mumkin, ana aylantiramiz. Ana bu kapsularimizni ichiga faqatgina mashina sotib olgan, uyinga qo'shilgan odamlarga ana ichini ochib, buni o'sha qog'ozchani tashlaymiz. Halol bo'ladi. Kim qaysi mashina sotib olgan bo'lsa, o'sha insonning ism familiyasi mana shu ichida bo'ladi. Har bitta kapsulada bittadan. Qizig'i 120 ta kapsula. Faqatgina 120 ta ishtirokchi. Ko'p emas. Yo, o'zimizga tiqib qo'yish emas. Halol. O'chirdik, ana, o'chirdik. O'sha ishtirokchilarning ism familiyasi. Ism familiyasi, mashinaning kuzov nomeri bo'ladi. Zo'y, ana o'zlarini bitta-bitta chaqiramiz. Kim o'sha kun chaqiriladi, 3 kun oldin tayyorgarlikka chaqiramiz. Kelganlardan keyin faqat uyinga mashina sotib olganlar kiradi. To'yxonada bo'ladi. Kelasiz, bitta-bitta ism familiya bilan chaqirgan vaqt chiqib, o'zlari tashlaylar. Yopib, aylantiramiz. O'yin boshlanishidan oldin hammasi ko'ngillari to'q bo'lishi kerak. Mashina ichida ularni ham ism familiyasi borligiga uje faqatgina 120 ta odam. Shoshilish kerak. Baribir K5 olyapsiz. Endi peshona deydi-ku. Yaxshi, agar oilada masalan aka-uka bo'ladigan bo'lsa, bittasi xarid qilsa, ukasi yoki akasiga yana bitta tekin yutib olishi mumkin. Shunday. Inshaalloh agar nasib qilsa yoki vaqtimiz to'g'ri kelib qolsa, biz ham harakat qilamiz o'sha o'yinni kelib yoritib berish yurtdoshlarimizga. Kim yutib oldi? Kim yutib oldi? Va o'sha dokazatsiya deb haligi mashinani kuzov raqamlari, ism familiyasi hammasini ko'rsatib, yurtdoshlarimizga ko'rsatamiz inshaalloh. Shoshiling, aytilgan gapimiz shoshiling, barvaqtroq o'yin boshlandi. To'liq ma'lumotni ekrandagi telefon raqamlaridan olishingiz mumkin bo'ladi. Manzili
qisqacha ma'lumot berib berdik manzil haqida. Xo'sh, manzil yana bir aytib o'tamiz. Karvon bozor chorahadan Guliston ketadigan mostda rezidensiyani to'g'risida. Gazli shox, birinchi uy. Viloyatdan keladigan mijozlarimiz uchun pastdagi nomerlarni ana qo'yilgan. Bemalol telefon qilib menejerlarimiz bilan bog'lansalaringiz, yallakasi tashlab beramiz. Plus yana mijozlarimiz uchun uzoqdan kelganlar uchun hotel bizdan mehmonxona. Yana Buxoroni bir aylantirib, Buxoro kelgandan keyin g'ijdon shaklini yeb ketish kerak. Deb boramiz. Demak, bemalol qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, keyin Buxoro avtosaloniga tashrif buyura olasizlar. Sizlarni kutib olish yoki mehmonxona xizmati, shunga o'xshagan bonus chegirmalari bor. Qo'rqmasdan qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, bemalol tashrif buyura olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bittani like bosib, kanaliga hali ham obuna bo'lgan, obuna qo'yish esingizdan chiqmasin. Sog' salomat bo'linglar. Sizlarni Buxoro kafsalonida kutib qolamiz.